tashrif buyurgan nomli radio doirachilaridan biri, albatta Dubay, Tojikiston, Qirg'iziston, Qozog'iston, Rossiya davlatlarida, undan tashqari yana boshqa Yevropa davlatlarida o'z san'atini namoyon qilib kelayotgan nomli radio doirachilaridan biri, Zabardast doirachilaridan biri Jasurbek Aliyev tashrif buyurgan azizlar. Albatta navbatda hozir mamnuniyatlar Jasurbek Aliyev boshchiligidagi doirachilar guruhiga navbatni bermoqchiman. Kuyov jo'ralar, sizlar uchun doira raqs bo'ladi bugun. Sizlar uchun doira raqsi Avazbek tashkil qilgan. Barcha kuyov jo'ralarni yuragida o'tvorlarni sahnamiz markaziga chorlab qolamiz. Marhamat. Rahmat. Avvalambor assalomu alaykum aziz mehmonlar va mezbonlar. Avazjon ukam, to'yingiz muborak bo'lsin. Xudo xohlasa bu yil mana shunday qarindosh urug'lar, do'stu jonli jigarlaring bilan birgalikda xizmatda bo'ladik. Rossiya davlatidan bir akaxon bizni taklif qildilar. San'ating uchun Davron Husniddin Husenovich akaning nomlaridan tashrif buyurdik. Xudo xohlasa bu yil beshik to'ylaringa ham xizmat qilaylik. Bitta kelin kuyov uchun guldiroq qarsak bizlar. Rahmat. Hammani uyga taklif qilamiz.